Hurmatli obunachilar, Lada Kalinamiz 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p. Lada Kalinamizni hozir sizlarga chiroyli qilib, obzor qilib ma'lumotlarni beramiz. Mashina do'stlar egalaridan yurishtirishlariga umuman kamchilik yo'q deb aytib o'tishyapti egalari. Balonlari ham yumshoq. Metani bor ekan? Metani bor, 65. Metan 65 tali metan do'stlar. Ikkita joyida petnosi bor ekan. 205 ming yurganmi bu? Ha, 200 ming yurgan. 200 ming kilometr yurgan mashina mana do'stlar. Kraskasi aka kashitda mashina bor, syomkasi bor. Qirilganiga sepilgan, farasi o'ziniki, sinmagan. O'zini radmi? Mashinada kraskasi bor, lekin lak hisob bo'ni. Lak sochib yuborilgan. O'xshatmasa bo'lmaydi, shuni lak sepib turib chiroyli qilinadi. Balonlar holati, salonlarga keladigan bo'lsak, chexoli bor. Chexol, polik, hamma jihozlar. Ha, medigar pulti bor. Medigar pult, salon. Xo'p, yurgani ham radno, ha? Ha, radno aka. Radno o'zini yurgani halol do'stlar. Hamma jihozlar qilib bo'lgan, kolonkalar ishlaydi, luks mashina do'stlar. Konditsioneri bor. Konditsioneri ham ishlaydi. Oldini ochin chipta ko'rsataylikchi. Mana do'stlar, Lada Kalina. Xo'p. Motor holatiga keladigan bo'lsak, mana do'stlar, oldi chaklari, 3 litr holatlarimiz, akkumulyator holatimiz, metan bor, motor rasxut yo'q umuman. Motor yaqinda bo'ldi aka. Yaqinda qilib bo'lgan. Xo'p. Gap yo'q. Yog'lar ham ortiqcha yo'q, akkumulyator yaxshi. Aha. Keyin bitta nimasi borki aka, mana chashkalari yangi, amalzatorda muammosi bor. Qaysi bittasida tiqillagan ovoz bor? Xohlasa narxini. Xohlasa yangi olib beraman. Bo'ladi. Amalzatordimi? Ha. Yangi olib berib qo'ya qolaman. O'zimda ham bor agar nima qilsa. Bagajchi ochamizmi? Bagaj. Xo'p, bu yerda mana metan do'stlar 65 tali qancha yuradi endi shun bilan? 250, 300. Shunaqa 300 atrof. 300 atrofida zapaskalar bor-ku. Qani taylari ham? Ancha-muncha mana shuncha qilib bo'lgan zapaskalari bor. Metan 65 talik. Xo'p. Dokumentlari bor. Dokumentda muammosi yo'q. Gazdan hujjati ham bor, ha. Gazdan hujjatlari bor. 33gacha. Orqasi prostoy bo'lar ekanda. Orqasi prostoy. Necha pul deyapsiz endi? Kelishlarini ko'rsating aka, chiroyli. Qani? Alyuminmi bu? Ha, alyumin. Gap yo'q. Diska balonlari. Aka, bu narxi necha pul endi? Kelishtirib ayting biz obunachilarga. 3800 aka. 3800. Bunaqada men endi kelishtiring endi. O'tib beraman aka, necha pul qilib bering? O'tib beringda biz obunachilarga endi qancha o'tib bersiz shuncha yaxshi. Bexijolat aka, narxnoyiga necha pul aytay aka. Xo'p, qaytaring. Yana tushoring. Tushoring. 100 o'tib beraymi? Yo'q, ko'proq. 3.5 ming. Xo'p, kami bor. 3.5 kami bor. Kami bor, xo'p. Kelishtirib berasiz. Kelishtirib berasiz. Gap yo'q. Amalzator ham o'zimda yonimdan qilib beraman. Tikuv olsangiz ham do'stlar, mana tikuvni puli. Bozorda ham 3.5 ming, 4 ming kami bor deb o'ylayapman. Radnoylar shunaqa bo'lyaptida bizga. 2003-yil radnoylarda. Orqa kirillo, kapot, manaqa joylar toza, orqasida udar yemagan. Ko'rsatingmi? Udari yo'q. Udari yo'q. 3.5 mana do'stlar kami bor. Tikuv puliga mana do'stlar. Metani bor do'stlar mana. Metani bor. Oynak ko'tarib tushirgich knopkalari ishlaydi. Motorni ham ko'rsatdi. Knopkalari ishlaydi, hamma knopkalari ishlaydi. Salon chexoli bor. Variant yo'llarichi, bank yo'llari, parter yo'llari. Naqd pulga kelishtirib beraman. Naqd pulga kelishtiramiz. Baho qilishmadimi? Hali bozor-mozorga chiqmadimi hali bu? 3050 dollarga berganim. 3050 ga naqdga bermayapsiz. 3.5 kami bor, kelishtiramiz. Kelishtirib beraman. Telefon nomeringizchi? 97-lik 236 0077 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Gen beraveramizmi? Ha, kelishamiz. Kelishamiz. Aloqaga chiqishaveradi. Keyin agar mabodo sotmoqchi bo'lsa, hop, o'zimiz xaridormiz, yaxshi mashinalarni olamiz, qaytarib olaveramiz. Yana qaytarib olaveramiz. Xolosa. Bo'laveradi. Narxi ham qulay. Narxlari ham qulay, hamyonbop, aloqaga chiqaverasiz. Bozorlar ham yurib qoldi, xabaringiz bor-ku? Ha, illa yurib qoldi. Eski mats. Variantga kelishamizmi?
Variyatmas naqd aka. Naqdda bank orqali. Bank orqali. Jiplarni olamiz, bolalar, do'stlar, aloqaga chiqasizlar, ashyolarga. To'xolasa kelishtirib. Chizig'i ham yo'q aka, mashina kuzov sohasi bo'yicha. Beriladi. Bitta kuzov, bitta nuqsoni bor, kelingni ko'rsataman. Qayerda? Tomini olaydimi? Tomini emas, mana shu yerda bir qarich lak kuygan. Mana shu yerda. Ha. Qolgan joyda chiziq. Lak kuygan. Chiziq joyda yo'q. Bo'laveradi. Toza.